Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Abu Hanife, Numan ibn-i Sabit, rahimahullah. Yani siz bilen bizge İmam-ı Azam ismi bilen meşgul bölgen kişi. Yazid ibn-i Harun o kişi hakkı da şunu dediydi. Abu Hanife'den köre akıllı irak, afzal irak ve hudacı irak başka adamını bilmeyim ben. Bu kişi çırali yüzlik, kelişken bir gavdalik, şirin sözlik, hoş muamirali kişiydi. O kişi nihayette bir libasını pakize tutadigan, hem de özünü çırali bir atırlar bunu hoş muamirali kişiydi. O kişi bir cahaya meclis kekir varsa, hala adamı körüşmesinden durup, saçken atırlarını hoş muamirali o kişinin kirgenliğini hididen belişer. Bu kişi özünün asıl ismi An-Numan ibn Sabit İbn Marzuban, Abu Hanife künyesi bilen meşgul bo'lgan bu kişi. Abu Hanife Banu Umayya hulofalarini, halifalarining asrini oxirida hamda Banu Abbos urug'ini asrini avvalida yashadi. Bu Abu Hanife yashagan davrda halifalar ulamolar nihoyatda bir izzat ikrom qilardi. Ularga ko'p hadiyalarni berishar edi. İzzat hurmati joyida bo'lar edi. Tirishlik masalasi hal qilingan edi. Lekin Imom Azam halifalarda mana shu hadiyalarni olishlikdan o'zini uzoq qiladi. Shuning uchun hayotini bir qismini tijoratga ajratgan. Chunki albatta beruvchi qo'l oluvchi qo'ldan baland bo'ladi. Halifalardan Al-Mansur kunlarning birida Abu Hanifani o'zini majlisiga chaqirdi. Abu Hanifa labbay deb keldi. Suhbat chiroyli suratda davom etdi. Izzat, hurmat, ehtirom ko'rsatilindi hamda din, dunyo ishlari haqida so'rab, javoblarni olib bo'lgandan keyin Abu Hanife ketishlik izin soradı. Turib ketarken Halife Mansur içiga 3000 dirham solingan xaltani uzatdi. Özü Mansur ancha baxil odamlardan bo'lgan. Shunga baxil bo'lishiga qaramasdan o'sha paytda odat bo'lgan olimlarga izzat ikrom qilish deb 3000 dirham solingan xaltani berganida Imom-i Azam oldimi? Olmasa xijolatli holat. Olishni xolamaydi. Qanday bir yo'l tutdi? Mana shu 3000 solingan xalta uzatilganda, "Ey Amirul Mu'minin" dedi. "Men bu Bag'dodda g'arib odamman" dedi. "Ko'p ham qarindoshlarim yo'q. Buncha pulni saqlagani joyim ham yo'q. Agar rozi bo'lsangiz, Baytul Molda turib tursin shu pul. Kerak bo'lganda men borib so'rayman, qaytarib berasiz" dedi. Xalifa rozi bo'ldi bunga. Olmasdan chiqib ketdi. Shu voqeaga hech qancha vaqt o'tmasdan Imom Azam vafot qildi. Endi u kishining uyida bu 3000 ga bir necha barobar ko'p keladigan pullarda turganligini, odamlarning omonatlarini turgani ko'rgandan keyin bundan xabar topgan Mansur Alloh rahmat qilsin Abu Hanifani chiroyli hidoya qilgan ekan. Bizi qo'limizdan pulni olmabdi, lekin rad qilishlikni ham chiroyli suratda rad qildi dedi. Imom Azam bunday qilishligida bir ajablanishlik kerak emas edi, chunki u kishi aniq bilar edi. Bandani qorniga yegan luqmasining ichidagi eng afzali o'zini qo'lini mehnati bilan, kasbi bilan topib yegan luqmasi edi. Payg'ambarlarda ulug'laridan bo'lgan Davud alayhisalom ham o'zini qo'lini mehnati, temirchiligi bilan tirishligini o'tkazgan. Shuning uchun eng yaxshi odam kim? Buroqlarning hisobidan kun kechirmaydigan odam. Eng yomon odam kim? Buroqlarning hisobidan yashaydigan odam. O'zini tijoratda mustaqil kishi edi. Hayotini bir qismini ilmga bergan bo'lsa, bir qismini tijoratga ajratgan edi. U kishi matoh savdosini qilar edi. Ipekdan bo'lgan, jundan bo'lgan matoh va ko'ylaklarni tijoratda savdosi bilan shug'ullanar edi. U kishini Iroq shaharlari o'rtasida borib keladigan tijorati nihoyatda rivoj topgan edi. U kishini o'zini alohida do'koni bor edi. Savdodagi halolligi, muomaladagi yumshoqligi, to'g'ri so'zligi, saxiyligidan u kishini do'koniga juda ko'p odamlar kelardi. U kishini tijorati kengaydi Alloh taoloning fazli bilan ko'p rizq kelib turardi. U kishi pulni haloldan olar edi, halol o'rniga sarflar edi. Tijoratini yili bir yil to'lishiga tijoratini, moli mulkini hammasini hisoblab turib, o'zini nafaqasi uchun kerak bo'ladigan pulni ozgina qismini olib qolib turib, qolgan qismini hammasiga qorilarga, muhaddislarga, faqihlarga, talaba ilmlarga kerak bo'ladigan oziq-ovqat, kiyim-kechakni olardida hammasini tarqatib ihson qilib berardi. Ihson qilib beryapti aytardi. Bu o'zingizlarning, molingizlarning foydasi. Allohga qasam, men o'zimning pulimdan bermayapman sizlarga.
Alloh taolaning sizlarga yozib qo'ygan rizqlarini o'zingizlarniki deb beradi. Ba'zi shunday bo'ladiki, shu infoq ihson qilayotgan odam infoq ihson qilib qo'ygan bo'lsa, go'yoki haligi ihson qilingan odamni oldida bir haqdorga o'xshab qoladi. Ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ey iymon keltirganlar, qilgan sadaqotingizni minnat qilib, orqasidan aziyat berib, odamlarga aziyat yetkazib havoda qilmanglar. Bunaqa orqasidan minnat keladigan aziyat keladigan sadaqadan ko'ra bir og'iz shirin so'z afzal bo'ladi. Shuning uchun berayotgan odam imom azamni o'rgansin. Berib turib, bu sizlarniki deyapti. O'zingizlarniki, Alloh taolo faqat meni qo'limga qo'yib qo'ydi, men aytib tarqatib qo'yapman sizlarga dedi. Abu Hanifaning saxiyligi, qo'li ochiqligi hammaga ma'lum mashhur edi. Ayniqsa o'zini do'stlariga, hamsuhbatlariga, tanishlariga mana shu saxiyligini nihoyatda bir keng ko'rsatar edi. O'zini do'stlaridan bir majlisda o'tiradigan do'stlardan biri aytdiki, "Ey Abu Hanifa, menga dedi falondaqa ko'ynak kerak dedi. Rangi qanaqa bo'lsa, rangi falondaqa bo'lsin dedi. Sabr qilib turing, kelsa xabar qilaman dedi. Bir qancha vaqt o'tdi, haligi odam talab qilgan ko'ynak keldi. Abu Hanifa bu ko'ynakni haligi birodariga uzatib turib, "Mana keldi" dedi. Xaridor ko'rdi, yoqtirdi. "Qancha beraman" dedi. Deganida bir dirham dedi. Ya'ni bir kumush tanga dedi. Haligi odam hayron bo'lib, "Bir tangami" dedi. "Ha, bir tanga" dedi. "Men sizni hazlashada o'ylamadim men bilan" desa, "Hazlashayotganim yo'q" dedi. Aytadiki, "Men ikkita ko'ynakni, 20 dinori bir dirhamga sotib oldim. 20 dinori bir dirhamga ikkita ko'ynak sotib oldim. Bittasini 20 dinorga sotdim. Bunisi bir dirhamga qoldi. O'zimni birodarimdan foydalanishni xohlamayman, narxini bering" dedi. O'zingizlardan foyda qilmasangiz, kim keladi oldingizga? Chunki sizning do'koningizga kelayotgan odam bari tanishlaringiz keladi. To'g'ri ham. O'sha tanishingizga borib, namozxonmi, Alloh xudo deydigan pokiz odammi, shunaqa odamni qo'liga pul berishga haris bo'laveraylik. Chunki halolni oladi, halolga sarflaydi, siz bergan pul bilan quvvatlansa ibodat qiladi. Shuning uchun mana shu qo'limizdagi chaqa ham Allohni tanigan, Alloh degan odamni qo'liga tushishlikka haris bo'lishimiz kerak. Kunlarning birida Abu Hanifaning do'koniga bir qari ayol keldi. "Ey imom" dedi, "menga falon ko'ynak kerak" dedi. Abu Hanifa ko'ynakni chiqarib berdi. Hali ayol aytdiki, "Men bu nahnavolarni bilmayman ko'pam. Menga taniga bering" dedi. "Ozgina foyda qo'ying bo'pti" dedi. "Chunki bu narsa omonat" dedi. Imom azam ko'ynakni oldi, kampirni qo'liga berdi-da, "Ab ketavering" dedi. "Kelgan narxiga bering" dedi. "Ozgina foyda qo'ying" deganida, "Ab ketavering" dedi. "Nimaga olib ketaman" desa aytdiki, "Men ikkita ko'ynakni bir savdo qilib" dedi. "Olganman. Bittasini sotdim" dedi. "Ikkita ko'ynakni 10 dinorga sotib olib, bittasini 6 dinorga sotdi. Ikkinchisi qanchaga tushdi?" Shuni ham foydasini olmasdan zarariga berib turib, omonat degan uchun, qari kampir bo'lgan uchun saxovat qildi, murovat qildi. Bu mana shunday bir saxiyligi keng bo'lgan, qo'l ochiq, saxovatli kishilardan edi. "Sizdan foyda olishni xohlamayman" dedi. Kunlarning birida Abu Hanifaning majlisida o'tirgan bir kishini kiyimi nihoyatda yudaganligiga ko'zi tushdi imomda. Majlis tugadi, hamma turib ketgandan keyin hali odam o'tirib qoldi. Imom azam hamma ketganini ko'rgandan keyin taqsir dedi, "O, janomozni ko'taring" dedi. Ko'tarildi, tayda ichiga 1000 dirham solingan xalta turardi. "Olib, ustingizni boshingizni to'lab oling, birodar" dedi. Ya'ni hammani oldida emas, berayotganligini ko'z-ko'z qilib uni yerga urib pas, hamma chiqib ketishini kutib, "Ustingizni boshingizni to'lab oling" dedi. Hali odam xijolat bo'ldi. Taqsir dedi, "Men pulim bor odamman" dedi. "Menga bu dirhamda keragi yo'q" dedi. "Unda nimaga ustingizni to'lab olmaysiz? Axir payg'ambarimizning hadisini eshitmaganmisiz? Agar Alloh taolo innalloha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi. Bir bandaga ne'mat bergan bo'lsa, shu ne'matini asarini ko'rishingizni xohlaydi" degan. "Ustingizni to'lab oling. Allohning ne'mati asari ko'rinsin ustingizda. Birodarlaringizni bu ko'rinishingiz bilan noqulay ahvolga solmang" dedi. Ya'ni buni nima deb tushunamiz? Alloh taolo bir bandaga bergan bo'lsa, borliqda yashash kerak. Endi bizda shunaqaki, borlarimiz ko'rsatish deganda o'ldirib yuboradi bir yo'li. Bu albatta tashqi ko'rinishimizga e'tibor berib yurishlik kerak. Lekin davlatdan odamlar, "Ha, domla aytdi. Endi men mashinani sotib qimmatini olishim kerak ekan. Bu vesimga qarab, bunaqa emas. Ulamolar aytadi, mana shu hadisning sharhida, davlatdan odam
davlatmandligini atrofidagi bechoralarga, qarindosh urug'larga xayriya ihson sadaqasi bilan ko'rsatsin boyligini deydi. Kim o'zarga xo'ja ko'rsinga dasturxon solishga emas, uyini yiliga 3 martadan kap remont qilishi bilan emas. Alloh rozi bo'ladigan joyga sarf qilib puldorligini ko'rsatsin deydi. İmam-ı Azam xayriya ihsonli kishi edi. Agar oilasiga ma'lum bir miqdorda mol dunyoda sarf qilsa, xuddi shuncha mol dunyoda kambag'al bechoraga avval tarqatib qo'yar edi. Agar o'zi bir qimmatbaho bir kiyim kiymoqchi bo'lsa, bir kiyimini yangilamoqchi bo'lsa, o'sha kiyimchalik puldi, kiyimni qadrchalik puldi miskinlarga tarqatib o'tirib, keyin kiyar edi. Agar oldiga biror bir taom qo'yilsa, shu taomni yeyishdan burun shu taomni qimmatchalik puldi tarqatib qo'yar edi. Ana haqiqiy Allohni tanigan, haqiqiy faqih bo'lgan olim odam boy bo'lsa qanaqa bo'lar ekan. U kishini aytgan so'zlaridan agar men qachon Allohning nomiga qasamda bir so'z chiqsa, har birta chiqqan qasamimga bir dirham kumush pul sadaqa qilaman dedi. Shu so'zini davom etdi. Qachon gapirayapti vallohi desa yoki Allohga qasam desa, hisoblab turib, o'shuncha dirhamni sadaqa qilar edi. Keyin buni yana rivojlantirdi. Endi bundan keyin Allohning nomiga qasam ichib vallohi desam bir dinar oltin tangadan sadaqa qilaman dedi. Ular boyligini ko'z qilib emas, savobli ishlarga sarflab turib ko'rsatgan boyligini. Usmon ibn Affon roziyallohu anhuni qaraylik, Abdurrahmon ibn Avf qaraylik, Abu Bakr Siddiq qaraylik roziyallohu anhum. Bular Allohning yo'lida tarqatayotganligi uchun boyligi bilan. Bo'lmasa Abdurrahmon qullari bilan yursa, u tashqi ko'rinishi kiyimidan farqlangan emas. Hafs ibn Abdurrahman ismli kişi Abu Hanifa'nın ticaretiga sherigida bir qismiga. Uni ana shu Iroqdagi shaharma shahar yurib ticaret qilganda mollarni berardi Abu Hanifa Hafsga bir matohlarni berib turib aytdiki, "Mana-mana ko'ynaklarda aybi bor. Sotayotganda egasiga ko'rsatib, aytib soting" dedi. Hafs olib ketdi. Haliga gap esidan chiqib qolib, molni hammasini sotib yubordi. Aytib qo'yish esidan chiqib qoldi. Sotib bo'lgandan keyin esiga tushdi-da, haligi odamlarni eslashga qattiq kirishib qoldi. Kimidi ekan, qayerda ekan, qana topsam bo'lar ekan. Harakat qildi, urindi, iloji bo'lmadi. Qaytib kelib, Imom Azamga, "Falon-falon ish bo'ldi, esimda yo'q, sotib olibman, topamadim" dedi. Bu gapni eshitgandan keyin, ko'yini taskin topmasdan, ana shu safargi tijoratdagi hamma molini sadaqa qilib yubordi. Abu Hanifa yaxshi ham suhbat edi. Yaxshi do'st edi. U kishini suhbatda o'tirgan kishilar albatta u kishining ilmidan, axloqidan, tarbiyasidan, muomalasidan rohatlanishar edi. Kunlarning birida Tabaq tobiinlardan Abdulloh ibn Muborak bilan Sufyon as-Savli gaplashib o'tirar ekan, Abdulloh ibn Muborak Sufyonga shunday dedi: "Ey Abu Abdulloh, Abu Hanifani hech g'ibat qilganini ko'rmaganman. Nohaqda bir yaxshi odamda" dedi. "Hatto dushmani haqida ham bir yomon gap gapirganini eshitmaganman" dedi. Ham suhbatiga javob berib, Sufyon aytdi: "Abu Hanifa o'zini qilgan savob ishlarini birovga berib yuboradigan ahmoq odam emas. Ya'ni qilgan ishlarini birovga berib yuborishlikdan aqlli bu odam" dedi. "Bu kishi o'zi tanigan, tanimagan kishilar. Biz bu kishining ilmini gapirmayapmiz. E'tibor beryapsizlarmi? Bu Imom Azam siz bilan bizning mazhabimizning boshlig'i. Bu ilmini gapirmayapmiz. Faqat tijoratini, odamlar bilan qilayotgan axloqini, muomalasini gapiryapmiz. Agar u kishining majlisiga biror bir notanish kelib o'tirib qolsa, u adashib kelib o'tirib qolgan bo'lsa ham, majlis tugagandan keyin haligi odam bu holidan xabar olardi. Ismini so'radi, qayerdan kelganligini, nima hojati bo'lsa, ravo qilishi qasdida bo'lar edi. Abu Hanifa mana shuncha sifatlarni ustiga yana tunlari qiyomul laylda namozda turadigan kishi edi. Qur'on tilovatini tinimsiz davom etkazadigan kishilardan edi. Saharlarda istig'for aytar edi. Bir jamoat gaplashib o'tirar ekan, Abu Hanifa ustiga kelib qoldi. Kelib qoluvdi. Hali jamoatdagi gapirayotgan odam Abu Hanifaga ko'rsatib, "Mana bu odam" dedi. "Kechasi uxlamaydigan odamlardan" dedi. Deganda eshitishi bilan bu gapini shart qaytardi. "Yo'q, men unaqa odam emasman" dedi. Lekin bundan keyin shu gapingiz yolg'on bo'lmasligi uchun Allohga qasam, o'lgunimcha boshimni yostiqqa qo'ymayman kechasi" dedi. Va shu kundan boshlab Imom Azam 40 yil xufton tahorati bilan bomda namozini kanda qilmay o'qigan odamlardan. 40 yil uxlamasdan namozda turib, xuftonga qilgan tahorati bilan bomda o'qigan edi. U kishi namozga turar ekan, tun yer yuzini qoplab, odamlar do'konlarini, ishlarini yig'ishtirib,
Hamma yotib yon boshlab uxlagani tayyor qiyanda bu kishi eng chiroyli liboslarni kiyib, xushbo'ylarni o'ziga sochib, bezanib mehrobga kelardi, quloq qoqib namozga turardi. Tong otguncha namozda turardi. Ba'zida Qur'onni xatm qilardi to'laligicha. Ba'zida bir kechani o'zida faqat bittagina oyat bilan o'tkazib borardi namozni. U kishi mana shuni o'qigan namozlarning birida Balis sa'atu mawiduhum was sa'atu adha wa amar. Balis sa'atu mawiduhum was sa'atu adha wa amar. Mana shu oyat bilan kechasi bilan takrorlab namoz tugatdi. Oyatning mazmuni shundayki, bugun emas, balki ularga mangu azob uchun va'da qilingan vaqt qiyomat soatidir. U soat yanada balolik, yanada achiqdir. Bitta shu oyatni takrorlab sahli kecha tugatib yubordi. 40 yil xuftonning tahorati bilan bomdod namozini o'qigan kishi edi. U kishi Qur'onni 7000 marta xatm qilgan edi. Vafot qilganda ham ana shu Qur'onni 7000 marta xatm qilgan joyda o'tirib vafot qilgan edi. Alloh taolo u kishini keyingi ummatlarga ibrat bo'lishligini xohladi. U kishini davlatman qildi. Yuqorida aytib o'tdik, biz o'qiyotgan tobiyalarda ko'pchiligi faqir edi. Ato ibn Abrobo, Muhammad ibn Sirin boshqalar. Mana endi boyi. Boyini ko'ray qanday bo'lgan. Ularda Alloh taolo bergan ilmi Allohga yaqin qilgandek, faqirligi ham Allohga yaqin qilgan. Endi boyligi ham Alloh taolaga yaqin qilgan. Ular o'zlaridagi boylikni Alloh rozi bo'ladigan joylarga sarflab, boyligini xalqlarga ko'rsatgan. Alloh subhanahu va taolo ularning hayotidan o'qib, ibratlanib, ularga iqtido qilishligini hammamizga nasib qilgan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.